Leap 16 ochib bergani chaqirishgan. Bir oy davomida mashinamizda zavod bo'lmagan. Hozir xudo xohlasa buni ochib переключ qilib beramiz. Bo'ldi. Hozir ochib xudo xohlasa переключ qilib yuborishimiz kerak bo'ladi. Bu mashina xitoylik akalarimizniki, sal bir-birimizni tushunishimizga qiyin bo'lyapti. Bo'ldimi? Hal bo'lyaptimi? Bo'ldimi? Akkumulyator o'tirib qolgan payt, hop, блок питания ni крышка si ochiladi, plyus betga bossamiz, shunda kuzovga qotiriladi, mana ko'rinib turgan bo'lsa. Blok крышка mizni ochgan, blok крышка mizni ochganimizdan keyin shunda ko'rinib turadi. Mashinamizda zavod bo'ldi, xudo xohlasa.